Akademiyada bugun natijalar kuni. Katta natijalar kichik natijalardan boshlanadi deydiyu. Hamkorlarimizdan master class, oyna ishlari bilan полный shug'ullanishadi. Hamma narsasi bor, akfa, oyna, xullas, hamma narsasi ketyapti. Mana, 10 000 ta bo'ldi уже. 10 000 taligi to'lig'ida qo'ymoqchi edim, 10 000 tadan ham уже o'tib ketibdi. Mana, ishlariga omad tilaymiz, hamkorligimiz davomli bo'lsin. Toshkentlarga borib ham съёмка lar kerak edilar. Xudo xohlasa, yaxshi ketyapti. Bu natijalarni, xudo xohlasa, u million bo'lganda ham birga ishlashlik nasib qilsa, ishlariga omad tilaymiz. Ho'p, undan tashqari yana boshqasi bor, uni keyingi reelsda ko'rsataman.